Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari. Mana yangi ishlarimizni o'rnatdik. 5 ta rom, 5 ta eshik. Oqta bo'lgan крашенный ishlar, muz rang. Mana eshiklarimiz aynalari bilan. Mana ikkinchi eshigimiz. Romlarimiz mana. Bitta o'rtada kichkina romimiz bor. Mana eshiklarimiz, mana ochilib yopilishlari. Hamma yo'q joyida rezinkalar qo'yilgan mana eshiklarga. Kimgadir kerak bo'lsa, mana xizmatinglardamiz. Har xil svetlarimiz bor. 650 mingdan 100 dollargacha, 1 million 300, 1 million 200 minggacha kvadratini qilib beramiz. Mana shular mana 1 million 200 ming so'mdan bo'lgan kvadrat. Oynalari bilan. Mana oynalar. Kimgadir shunday eshik romlar kerak bo'lsa, xizmatinglardamiz. Manzilimiz Andijon oblasti, Buloqboshi rayoni. Telefon raqamimiz 91 288 99 00. Xizmatinglardamiz. Akfa, NDF yog'och ishlarimiz bor. E'tiborlar uchun rahmat hammanglarga.